Assalomu alaykum, hurmatli Bekjonuz kanalining yashaydi obunachilari. Nasib qilsa bugun uzoq vaqtlardan beri kutilayotgan daqiqalar yetib keldi. Biz anchadan beri darvozalarni syomka qilmagandik. Nasib qilsa bugun darvozalar syomkasini boshlaymiz. Kanalimizga yangilar bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, bittadan like tugmachasini bosib qo'yishni unutmangizlar. Meni vodiylik akalarimizni sizlar uchun maxsus bugun videoni bombasi bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aydin aka, zo'rmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Anchadan beri video obzor qilmagandik darvozalarni. Bugun nasib qilsa zo'rlari ketdi. Obzorni boshlaymiz. Bitta salom ochib qo'ying. Assalomu alaykum hurmatli Bekjon obunachilari. Mana darvozalarimizni qisqacha qilib obzor qilib beramiz. Shunday. Aziz obunachilar, akamiz o'zi vodiyda, Namangandan siz. Namangandan. Anchadan beri Samarqandda o'zi ish faoliyatini boshlagan. Hozir biz Samarqand Jonboy tumanidamiz. Akamizga darvoza kerak bo'lsa, murojaat qilaverasiz. Biz unda bugun narx-navosini chiqaramiz. Kvadrat qanchadan bo'lyapti? Aka, bu qanaqa darvoza bu? Aka, bu Istanbulga darvoza deyiladi. Bularni lista 1/3lik lista, profillari 6/4 hamda tagiga shvellar qo'yganmiz. Yo'llariga 8/6 yondorlikda chiqazgan. Hop, bu darvozamizni kvadratini 500 ming so'mdan 12 ta viloyatga olib borib o'rnatib beramiz. 500 mingdan kvadratini. 1 kvadratini 1 kvadrat 500 mingdan. Ana, narxi juda ham arzon. Aziz obunachilar, 500 mingdan kvadrati deyapti. O'zbekistonning 12 ta viloyatiga dastavkasi bepul ichida olib borib o'rnatib berish. Keyin aka, kraskalari, onlari qanday buni? 5 yil servisimiz bor. 5 yilgacha kafolat beramiz. Kraska tugul zamoga buzilib qolsa ham borib qaytadan ko'rib beramiz. Qilib berasiz, ichida u. Ichida. Qo'shim qo'shib bermaydi. Yo'q, pul berishmaydi. Servis xizmatimiz lekin 5 yilgacha. Navbatda darvozachi bu. Hop, bu darvozamizni kvadrati 1,400,000 so'mdan, lekin bu darvozamizni ham misol uchun arzonroq variantda 1,200,000dan 1 milliondan ham qilsa bo'ladi. Listlari yuqori, mana yondorlar ham xuddi mana bundan-nikiga o'xshab shunday kichikilashadi. Kichikilashadi. Endi bu eng full variantda bitgan, o'shani hisobiga buni kvadrat. Bu menimcha Taroq degan darvozami bu? Beramiz. Bu Taroq degan darvoza menimcha bu. Bu Afsona degan darvoza. Ha, Afsona degan darvoza. Bu shumkan bo'lgan menimcha bu. Bunda shumka bo'lgan bu darvoza. Mana. Zo'r ekan. Behijobat. Keyin aka, bu qanday bonus bormi bizning obunachilarga, qanday skidkasimi? Aka, hozir Ramazon oyi uchun 15%, mana shu oy uchun 15% darvozalarimizda skidka e'lon qilganmiz. Misol uchun nech pul bo'lishidan qat'iy nazar shu chegirmasini o'tib beramiz. Ana, 15% chegirma qilib beramiz deyapti. Mana shu videoni zaps qilib olsalaringiz ham bo'ladi akamiz. Ramazon oyi uchun mana skidka qilib beradi bombasi. Bu shi navbatda darvozamiz. Hop, bu darvozamiz ham o'sha o'ta full variantda bitgan. Buniki ham yondorlariga 10 qilganmiz. Hamda ichlariga 6/4 1.7 stinka hamda 2lik listlarga qilganmiz buni. 2lik list bo'lgan, ha? Ana. Bu darvozamiz ham kvadratini o'sha 1,350,000, 1,400,000 so'm, 1,600,000 so'mlik varianti ham bor. Ha, buni materialiga qarab, qalin parashligiga qarab, endi bu 1,350,000 variantda bu. Shunday, imonni mustahkam bo'lish kerak-da, imonni darvozaga qaraganda. Sababi buni listlar og'irligini hisobiga profillarga yondorgan bog'liqda. Profillari qalin bo'lish kerak, shu og'irlik shumka. Kraskalar ham hammasi o'zi qolgan darvozalar bilan solishtirib olaverasiz. Hammasi bankovoy toza devo kraska. Ha, toza kraska sepiladi. Farqini ham shunday bilib olsa bo'ladi. Shunday, o'zi ham rangidan ham bilinib turibdi. Misol uchun mana 500 minglik variant bor aka. 500 minglik variant kraskasini shunday ko'rsangiz, mana oddiy shayda o'zida mana bu kraska bilan u kraskaning o'ta katta farqi bor-da mana uni. Mana shuni hisobiga qimmatroq chiqadi. Devo deb buni ham aytadi. Bu devo, bu ham devo. Lekin litri 40 ming so'm. Mana bankovoy kraska buni litri 110 ming, 120 ming. Ha, 1 litri 120 ming. Bungacha ochilgan kraska 40 ming so'm. 40 ming. Farqi shunda. Shunda 40 minglik kraskayiz ham kamida bir 5-6 yilga borsa kerak. Ha, xudo xolasa aytayapman, 5 yilgacha kraska tugul zamok buzilib qolsa ham javob beramiz. Shunday. Xo'p, bu darvozamiz high-tech fasonda darvozamiz. Bu darvozamiz ham o'sha o'ziga yarashadigan holatda tepalariga havo aylanib turadigan qilib
chiqazganmiz. Buni ular qanday bu kvadrat metrlar bu? Buni ham kvadrati o'sha 1.350 ming, 1.400 ming so'mdan chiqadi. 1.600 ming so'mdan 3 qavat varianti ham qilsa bo'ladi. Ha, bu 3 qavat. Hozir bu 2 qavat. Ha, bu 2 qavatli. Ha. Shunday. 2 qavat varianti razmer qancha katta bo'lsa, narx shuncha arzonlaveradi. Shunday. Razmer kichkina bo'lgani sari narx qimmatlashaveradi. Qimmatlashib turadi. Ana. Xo'p, bu darvozamiz o'sha o'ta trendda yurgan 24-23-yillari ham o'sha Samarqand Fasan. Samarqand Fasana. Bu darvozamiz valaj darvozamiz 2 qavat. 2 qavatli variant. Ba'zilar buni ponni shumka deydi-da. Ha, Ponni shumka deydi. 2 qavatli darvozada umuman shumka bo'lmaydi. bo'lmaydi. Buni 2-qavat, bu o'zini bezagi lis, 2-qavat deydi buni. Mana o'zi asli 1-qavat, bu 2-qavat emas, bu o'zini bezagi. O'shani Bezagi. hisobiga bu darvoza ham 1 qavatli. Bunga qanaqa profillar ishlatilgan bu? Ha. Bularga ham misol uchun yo'llariga o'ng ishlatganmiz, lisini 1.8 toza pilisovoy lisda ishlatganmiz-da. O'shani hisobiga hamma darvozani tagiga shveller qo'yganmiz. Shvelerda zo'rlari qo'yilgan. Hop, bu darvozamizni ham o'sha 1.200 ming so'mdan boshlab 1.700 minggacha egalariga holatiga qarab borib topshiraveramiz. Xuddi shu darvozamiz 1.350 ming so'mdan kvadrat. Kvadrat. Ha. Agar chekkalari ham bo'lsa, Balandligi qancha deysiz bu balandligini? buni balandligi 330 atrofida. Eniga ham o'sha 340 atrofida, undan tashqari 35 sentdan nali chiqadi. Ha. Zo'r ekan. Mana darvozamiz ham yangilik. Darvozamizni ham misol uchun o'sha rasmda birga bir qilib ishlaganmiz. Har bitta mana tumbaga ham alohida e'tibor berganmiz-da mana. Zinatelarga ham misol uchun alohida e'tibor berilgan. Tepaga ham o'sha haqiqiy original suyakli gulini taqilganda simoqlarsiz. Kvadratga mana bu ikki chetkasi ham kiradimi keyin? Ha? Ikki chetkasi, tepasi ham kiradi kvadratga. Unda kiradi-da. Bu darvoza nomi nima aytiladi buni? Bu Samarqand Fasan Vestayn variant deganda bu. Bu 1 qavatlimi, 2 qavatlimi buningiz? 1.5 qavatli-da. 1,5 qavatli. 1.5 qavatli, misol uchun 1-qavat mana Shunday. yarim qavatda. Ko'pchilar buni ponni shumka qilib beraman, 2 qavat deyapti-da. Deyveradi. O'zi qalin material bo'lgani uchun Qalin material bo'lgani uchun 2 qavatga o'xshab 2 qavat ushladi. Endi Samarqandda hozir azobalanchi trenddagi bo'lgan darvozamiz, Samarqand Fasondagi darvozamiz hozir mana shu zo'r bozor chaqqon ketadi mana shu darvozani. Narxi ham arzon, kvadrati ham arzon, endi o'zi ham misol uchun savlatli-da. Shunday. O'sha ham savlatli. Shunday. Zo'r ekan. Bu darvozangiz-chi? Xo'p, bu darvozamizda buni ham 1.200 ming, 1.400 ming so'mdan qilib beramiz buni ham. Bu ham 2 qavat deyiladi. 2 qavat deganda mana 1-qavat, mana 2-qavat. 2-qavat ponni bo'ladi, lazer hisobiga 2 qavatli bo'ladi. Lekin shumka bo'lmaydi. Shumka bo'lmaydi. Shumka faqat mana bu tagi bo'ladi. Shunday. Boshqa joylari shumka bo'lmaydi. Keyin qarang, Saydullo aka, hozir siz bu materiallar qayerdan kelyapti? Samarqanddan olib kelyapsizmi, vodiydan kelyapti? Bizga hamma materiallar vodiydan keladi. Vodiydan shu birinchi qo'l olib kelyapsiz, ha? Shunday. Shuning uchun ham arzonlarcha narxi juda ham arzon. Akamiz vodiydan darvozalar olib keladi. Shuning uchun ham narxi ham arzon, sifati ham hammasi sifatli, zo'r. O'tgan yillarim darvozalar syomka qilib beraydik. Ko'p odamlar baraka topdim, ko'proq chiqaring degani uchun nasib bugun chiroyli qilib arzon chiqardik. Keyin qayerda joylaringiz bor, manzil? Hop, Samarqand misol uchun Jomboyga kiraverishda mana Charpalak bor-ku. Charpalakda birinchi to'chkamiz. Agar odamlar uchun yanada kerak bo'lsa, ichkari fayariq chelak bor-ku. Fayariq chelakda, fayariq chelakda ham joylari bor. Siz agar qayerdan bo'lsangiz, Samarqand Jomboy ham yaqin. Agar kelib akamiz ishlarini ko'rib, zalog berib ketsam, yasab berasiz, masalan, qancha? O'zimiz boramiz, razmer olamiz, joyda o'lchab, misol uchun chertov ham qilib beramiz odamlarga, misol uchun uyini dizayneriga qarab chertov qilib beramiz, chertov qilib fonni chizmasini chizib, mana holatda chiqadi, manadan nag'i chiqmaydi, managa chiqadi deb turib, shunchaki o'zimiz tushuntirib beramiz. Shunday. Xo'p, 12 viloyatga kelgan. Bu Jomboy Samarqand emas.
12 viloyatga dastlabkamiz bor. Bag'i Jizzaxga ham qaysi viloyatga deyishlardan qat'iy nazar olib borib o'rnatishimiz kerak. Shunday, aziz obunachilar, pastga telefon nomerlarini yozib o'tamiz. Akamiz o'zining telefon Xohlovchilar nomerlari. uchun, misol uchun Tojikistondan qilsa, Tojikistonga ham dastlabki qilib beramiz. Ana, Tojikistonga ham dastlabki bor ekan. O'zimizga qaysi davlat yaqin bo'lsa, borib joylarni o'lchab kelib, zalog tashab bersa akamiz Tojikistonga ham zakaz bo'lsa, bor yasab beramiz deyapti. Telefon nomerlarini ekranga yozib o'tamiz, akamizga aloqa qilib bo'lamiz. Sizga qanaqa fason kerak bo'lsa, akamiz yasab beradi. Qanaqa rangda bo'lishi kerak, akamiz bilan bog'lansalaringiz batafsil ma'lumot beradi. Agar video yoqqan bo'lsa, albatta layklar bosib qo'yamiz. Kanalga obuna bo'lmaganlar kanalga obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'yishni unutmangizlar. Kimga qanaqa darvoza kerak bo'lsa, akamizga bog'lanaverasiz. Samarqandda vodiy darvozalari. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar bilan har doimgidek Bekjon o'z kanali bo'ldi. Aka, charchamang. Xalq xizmatida qilmish Xolos. charcha